Assalomu alaykum o'rtoqlar, sog'-omonmisiz? Bizni bu safargi sayohatimiz Tovoqsoy darasi va Tovoqsoy sharsharasi haqida bo'ladi. Bu yog'iga endi yengil mashinadan chiqish qiyin. Tinchgina mashinamizni mana shu daraxtlar soyasiga qo'yib, sayohatimizni piyoda davom ettiramiz. Taxminan 7-8 kilometr atrofida piyoda yurishimiz kerak. O'rtoqlar, boshladik sayohatimiz. Bu yog'iga 8 kilometr piyoda yurishimizga to'g'ri kelar ekan. Teraklar qarang chiroyli o'sgan. Bir tekis tepaga qarab o'sgan. Oq buloq degan ziyoratgoh bor ekan. Yo'l-yo'lakay ziyorat qilib, keyin yana yo'limizda davom etamiz. Ziyoratga kirib ketamiz. Ana o'sha buloqning boshiga keldik. Temirchi oq buloq. Nesta suv chiqdi. Suv chiqib ketyapti. To'g'riga qarab harakatlanamiz. O'rtoqlar, mana suv chiqayotgan joyga boramiz. Mana buloqning boshi. Buloqlar rosa ko'p ekan. Ishonsangiz, har bitta mana soyning ichiga bittadan buloq bor. Mana bu yerdan suv chiqib turibdi. Mana bu soydan ham anchagina suv kelyapti. Va bu soyning suvi ham pastga borib asosiy soyning suviga qo'shilyapti. Mana ko'rib turganingizdek tepaga qor yo'q. Demak, bu suv hammasi buloqlarning suvi. Va mamga kelib sharshara hosil qilyapti. Ha, qo'ylar.
o'tlayverishdi. Tomoshabop joy ekan. Mana yana bitta chiroyli sharsharasiga duch keldik. Ana dara. Mana shu so'qmoq yo'l orqali boramiz. Mana chiroyli bitta sharsharasi bor ekan, kichikroq. Mana yaqinroqdan ko'rinish. Yo'limizdan chiroyli bitta sharshara chiqdi. Hozir yaqiniga boramiz. Mana sharshara oldiga qarab kelyapmiz. Sharsharaning shamolini qarang, hovur shunday yuzimga uryapti. Shunday hovur bo'lyapti. Tepadan ko'rinish sharshara. Tovoqsoy daralari. Hech narsani e'tibordan chetda qoldirmay, atrof tomosha qilib, manzilimiz tomon harakatlanamiz. Mana shu yo'l o'zi to'g'ri daraga olib boradi. Yo'limizdan yana bitta chiroyli sharshara chiqdi. Biz mana hozir dam oladigan joyga yetib keldik. Dam olishni xohlovchilar mana shu o'rtaga kelib bemalol palatkani tikib, damni olib, hordiqda chiqarib, keyin sharshara tomon yo'nalishadi. Oxirgi ko'tarilish. Mana shu toshni ustiga chiqsam, u yog'i dara boshlanib ketadi. Va nihoyat amallab mana chiqdim. To'g'risi mana shu tepalik meni sal charchatdi. Pastda hozir bitta oila bilan ham gaplashib qoldim. Ular chiqishini ham chiqmasligini ham bilisha olmayapti. Rosa charchadik deyishdi. To'g'rimdagi mana bu tepalikda kimdirlar shlyapa tog', kimdirlar tuya tog' deydi. Bu yog'iga endi dara boshlanadi. Hozir toshni uchiga borib ko'rsatishga harakat qilaman. Darani balandligi taxminan 25-30 metr atrofida. To'g'rimizga sharsharasi joylashgan. Tovoqsoy sharsharasi. Sharsharani ham hozir oldidan borib ko'rsatib beraman. Ko'p qiziqmaydi nanag'am, munag'am, perishtalardek
taptaza sınadım. Meni süsede mıngaru mıngadam. Men tek sılgızı suydim dep quvonam kınadam. Ko'p qiziqmaydi anag'am munag'am. Perishtalardek taptaza sınadım. Darani bu tomoniga o'tib oldik. Yaqinroq borib ko'rsatishga harakat qilaman. Vahimasi yaxshigina bor. Sharsharar yoniga ikkita bola shashlik qilib o'tirishibdi. Mana tepaga ikkita uchta qiz bor. Ular rasm tushish bilan ovora. Sharsharani tomosha qilib 5-10 minut damni olamiz. Va yana izimizga qaytamiz, chunki mashinagacha bo'lgan masofa 7-8 kilometr atrofida. Kech tushmasdan mashinaga yetib olishim kerak. To'g'rimizga bitta kattaroq gruppa chiqqan. Darani bo'yiga maza qilib, yeb ichib, dam olib o'tirishibdi. O'zlari bilan kalonka olib kelishgan. Bolalari varrak uchirish bilan ovora. Dam olib o'tirishibdi. Bo'yi uncha baland bo'lmagan lolalar o'sar ekan. Tomoshani qildik. Endi izimizga qaytamiz. Hammaga rahmat. Ko'p qiziqmaydi anag'am munag'am. Perishtalardek taptaza sınadım. Meni süsede mıngaru mıngadam. Men tek sılgızı suydim dep quvonam anag'am munag'am. Perishtalardek taptaza sınadım. Meni süsede mıngaru mıngadam. Men tek sılgızı suydim dep quvonam kınadam. Ko'p qiziqmaydi anag'am munag'am. Perishtalardek taptaza sınadım. Meni süsede mıngaru mıngadam. Men tek sılgızı suydim dep quvonam kınadam. Ko'p qiziqmaydi anag'am munag'am. Perishtalardek taptaza sınadım. Meni süsede mıngaru mıngadam. Men tek sılgızı suydim dep quvonam